qalandar asarini o'zlashtirish yuzasidan ikkinchi darsimizda e, talaba bilan o'tgan darsda o'zlashtirilgan nota matni hamda uni e, qolgan qismlari to'g'risida ham nota matni orqali ham so'z matni orqali asarni o'zlashtirilishi maqsadga muvofiqligi to'g'risida aytilgan edi endi asarni <coughs> to'rtinchi bo'lagi to'g'risida ya'ni musiqa tilida ya'ni отклонение deb aytiladi bizda o'sha og'ishma deb aytiladigan joyiga keldik ya'ni so'z bilan aytiladigan radifida hech dushman bo'lmasin deb aytiladigan joyi ya'ni o'sha şey, og'ishma keladigan joyidan ijro etishi maqsadga muvofiq deb bildik albatta bu darsimizda o'tgan darsdagi o'zlashtirilgan uh, matnni uh, ijro etib keyin bu og'ishma joyiga uh, kelsak to'g'ri bo'ladi demak biz hozir to'rtinchi uh, bo'lagini uh, ijro etamiz asarni um, ikkinchi qismi ya'ni og'ishma uh, bo'lgan joyidan hozir oxirgi uh, kodasiga qadar ijro etdik endi o'sha uh, musiqa nazariyasida bizda o'sha uh, qaytarish belgilari to'g'risida uh, fikr bor o'sha uh, uh, segna qo'yilgan yeridan uh, asarni ikkinchi marta qaytarib e, ijro etiladigan e, yerlarida e, birinchi ijroyimizda ikki martadan ijro etilgan joylarini e, bir martadan ijro etib e, doira usulini e, o'zgartirgan holatda ijro etiladi ya'ni bu xalqni ichida e, o'sha şey, birinchi bo'lagidan ajratish uchun uchun asarni o'sha şey, lang usul deb aytiladigan yani, usulda ijro etib o'shanga shunga kuy matnini bo'ysundirgan holatda ijro etilinadi